Moyka qilib 2 soatdan keyin qaytib kelgan. E, dovdir buni sotib olmaganmiz, 15 minutga arenda qo'yganmiz. Oldinga tush. Ya qandichan klubga keldik, yo'l o'rtasidan gas turba o'tganmi? Morbayli degan turbami? Okey, men sotda bo'lmalari. Atablin, ayubi, ketdi. E, bolalar birga vabshe kambag'al qizlar kelayotgan-ku. Nimaga jora? Bularda qara kiyimi yo'q, kiyimi yirtiq. Material yetmay qolganmi nima bola? E, kiyimi bo'lmasa ham uyini kiptini keltiribdi. Yer o'ynaymiz onasini. Ey, shataloq ochishni boshladi-ku bu go'salalar. Loving you. Yuring, o'tiramiz. Kel burgacham. Uylansa bo'laydigan qiz ekan-a, jura. Ko'rmagandi, ko'rgan qursin deydi. Tur. Qurey, chigirtkani bojasi. Nanajon, orzuingizdagi qizni topdim. Nanajon, boshimga xumoq shiqindi. Ya molamuncha ovqat yemaydi-ku. Faqat moshkichir bilan chalab aytinglar dedim-ku sizlarga. Bu xumoq ishi qarzga botirib ketdi-ma deyman bizlarni. Ey, bu xurliqoni enam ko'rmadi-da. Ey, chigirtkan erkagi, mana shu tutilagancha o'zi enangni ko'rasan, spingalet. Qanday qilib bir oylik spingani bir kunda yeb ichish mumkin-a? Endi ertaga abitga nima yeymiz? Shayma yeymiz. Bel burgan bojasi zardak tepib ustingda döblangan yo'q, yana qizlarga pul sochganingni o'ylayman. Okey, la, sodda bobolaring Profi Universitet Navoiy shahridagi filialda abitik. Yurasa, ketdi o'shandan. Ey, ongini ish qisqanlar. Bu hangiga pulim yo'q, Navoiyga yo'l kirani katta xolat tilayman. Qara ketapsiz. To'xtang. Ha, ko'rib bo'ldingizmi? Like bilan podpiska bosib keting, tekin-ku. A yangilarini chiqaramiz, ishlayapmiz mana sizlar uchun. Mana shunday, like bossa, shunday podpiska bossa bo'ldi. Sizdan ishlasa ketmaydi.